Assalomu alaykum aziz futbol ahli, millionlar o'yinining ashaddiy ishqibozlari, sizlarni kanalimizda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Videoga like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Biz esa ko'p cho'zmasdan bugungi dasturimizni boshlaymiz. Birlashgan Arab Amirliklari chempionati 16-tur doirasidagi Al-Wasl Sharja uchrashuvi yakuniga yetdi. Teng kurashlar ostida kechgan bahsda hisob ochilmadi. Tomonlar qancha harakat qilmasin, darvozalarga yo'l topilmadi. Asosiy tarkibda maydonga tushgan Otabek Shukurov to'liq harakat qildi. Mazkur durang natijadan mehmonlar 30 ochko bilan 3-chi o'rinni mustahkamladi. Al-Wasl 22 ochko to'plagan holda 6-chi pog'onani band etgan. Milan hujumchisi Zlatan Ibrahimovich klub bilan shartnomasini uzaytirishi mumkin deya xabar bermoqda Sport Mediaset. Manbaning xabariga ko'ra, Milan klubi 40 yoshli shvedga yangi shartnoma taklif qilishga tayyor. Shu bilan birga futbolchi maoshini kamaytirishga majbur bo'ladi. Ayni damda forward yiliga 7 million euro maosh oladi. Yangi shartnomaga ko'ra milanliklar 3 million euro to'lashga tayyor. Uchrashuvlar va gollar uchun bonuslarni hisobga olsak, bu summa yiliga 5 million eurogacha ko'tarilishi mumkin. Ibrahimovich joriy mavsum A seriyada 15 ta o'yinda maydonga tushib, 8 ta gol urdi va 2 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Memphis Depay yozda Barselonani tark etishi mumkin. Xorij nashrlari xabariga ko'ra, niderlandiyalik futbolchining atrofidagilar so'nggi paytlarda avvalroq futbolchi to'p turgan Lyon bilan aloqa o'rnatgan. Depay Kataloniya klubiga 2021 yilning iyul oyida Lyondan tekinga o'tgan edi. U Barselona bilan 2023 yilgacha mo'ljallangan shartnoma imzolagan. Depay joriy mavsumda barcha turnirlarda 23 o'yinda maydonga tushib, 8 ta gol urdi va 2 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Francesc Fabregas Kylian Mbappe'ning Real'ga o'tishi Barcelona'ga zarar yetkazishiga ishonmaydi. Mbappe boshqalardan ajralib turadimi? U boshqalarda mavjud bo'lmagan fazilatlarga ega. U ayovsiz. Menimcha u hali ham kosmosga tez-tez hujum qilib, Messi va Neymarning maydon qarashlaridan foydalanishi mumkin. Kelajak uning qo'lidami? U allaqachon birinchi raqamli bo'lganmi, bilmayman. Har holda u o'yin natijasini hal qiladigan futbolchi. Uning Real'ga o'tishi sizni xafa qilmayaptimi? Bu hayot. Real Madridda Cristiano Ronaldo bor edi, lekin Barsa g'alaba qozonishdan to'xtamadi. Musobaqaga kuchli futbolchi keladi, lekin Xavida yosh iqtidorlar ko'p. Agar ular hozir ishlar yomon ketayotganda ajralib tursa, ishlar yaxshi ketayotganda nima bo'lishini tasavvur qiling. Barsa ishonchli qo'llarida, dedi Monako futbolchisi. Futbol ko'rib pul ishlash mumkin bo'lgan kompaniyaga o'ting. 100% bonuslar va super kashbeklar sizni kutmoqda. Kompaniyaga o'tish yo'lagi kommentariyada. Italiya chempionatining 26-turdan o'rin olgan Torinoga qarshi o'yinda Juventusning bir qancha futbolchilari jarohat oldi. Hatto o'yindan oldingi chegaralar yozdi mashg'ulotlarida ham Juve himoyachisi Daniele Rugani jarohat oldi. Luka Pellegrini uning o'rniga asosiy tarkibda maydonga tushdi. O'yin davomida Pellegrinining o'zi ham jarohat oldi. Tanaffusda uning o'rniga Mattia De Sciglio maydonga tushdi. Shundan so'ng Juve hujumchisi Paolo Dybala ham o'zida noqulaylik his qildi. 54-chi daqiqada uning o'rnini Weston McKennie egalladi. Jarohatlarning jiddiyligi haqida ma'lumotlar hozircha mavjud emas. Shu bilan birga Leonardo Bonucci va Giorgio Chiellini ham jarohat sabab o'yinni o'tkazib yuborishdi. 22 fevral kuni Keksa Signore Chempionlar Ligasi 1/8 finalning ilk uchrashuvini o'tkazadi. Italiya klubi safarda Villarreal bilan to'qnash keladi.